Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Online reklama agentligining YouTube'dagi kanali a'zolari. Bugun sizlarning e'tiboringizga 24-fevral kuni kelgan bo'sh ish o'rinlari bilan tanishtiramiz. Kanalimizga podpisatsiya va like tugmalarini bosishni unutmang. Biz O'zbekistonning barcha viloyatlaridan bo'sh ish o'rinlarini chiqarib bormoqdamiz. Siz qaysi viloyatdan bo'lsangiz, kommentariyada yozib qoldiring. Biz o'sha viloyatdan bo'sh ish o'rinlarini chiqarishga harakat qilamiz. Agar bu videomizda siz yashayotgan viloyatdan ish o'rni chiqmagan bo'lsa, boshqa videolarimizni ham ko'rib chiqishingizni maslahat beramiz. Qani boshladik. Yangi bo'sh ish o'rinlari bilan tanishing. Namanganlik yigit-qizlarga ish bor. Namangan shahridagi Kessel firmasiga 20 yoshdan 35 yoshgacha bo'lgan yigit-qizlarni savdo agenti lavozimiga ishga taklif qilamiz. Ishga O'zbekistonning barcha viloyatlari bo'yicha taklif qilamiz. Oylik maoshi 1 million so'mdan 6 million so'mgacha. Telefon 99 894 584 30.01 Soat 9.00 dan 18.00 gacha murojaat qiling. Samarqandlik yigit-qizlarga ish bor. Samarqand shahrida sug'urta tashkilotiga yoshi 25 yoshgacha bo'lgan, rus tilini biladigan yigit-qizlarni Ofis menejeri lavozimiga ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 1 million so'mdan 1.5 million so'mgacha. Telefon 99 893 996 0330. Ish vaqti soat 9.00 dan 19.00 gacha. Urganch shahridagi Hydrolife firmasiga malakali 25 yoshgacha bo'lgan yigitlarni savdo agenti lavozimiga ishga taklif qilamiz. Ko'rsatilgan manzilga 27 fevral soat 15.00 ga kelishingiz so'raladi. Oylik maoshi 2 million so'mdan boshlanadi. Ish vaqti soat 9.00 dan 18.00 gacha. Telefon 99 899 622 55 51 Soat 18.00 gacha murojaat qiling. Manzil Urganch shahar, mo'ljalimiz Didor to'yxonasidan o'tib, chap tomondagi parnik yonida. Urganch shahridagi firmaga 1S dasturida ishlay oladigan tajribali buxgalterlarni ishga taklif qilamiz. Telefon 99 899 622 55 51. Soat 18.00 gacha murojaat qiling. Xorazm viloyatidagi Jayhun Invest MCG farmatsevtika zavodiga medpristavitel, ximik va sotish bo'yicha menejerlarni ishga taklif qilamiz. Telefon 99 899 770 92 95. Issiq ovqat va ishga borish uchun avtomashina bilan ta'minlanadi. Innovatsion til maktabining Urganch tumani Dorman qishlog'i Bog'ot tumanidagi filiallariga malakali va mas'uliyatli ingliz tili va rus tili o'qituvchilarini hamda Urganch shahar filialiga rus tili o'qituvchisini tanlov asosida ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 1 million so'mdan 3 million so'mgacha. Telefonlar Urganch shahrida
99-897-607-04-40 Bog'ot tumani uchun 99-888-600-04-40 Durman qishlog'i uchun 99-888-607-04-40 Urgan shahrida Indaba restoraniga malakali duxobka somsa pishiradigan chaqqon xotin-qizlarni va ofitsiant qizlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 700 ming so'mdan 2 million so'mgacha. Telefon 99-899-751-38-27 Urgan shahridagi kitob markaziga komandirovka bo'yicha boshqa viloyatlarga borish uchun 20 yoshdan 25 yoshgacha bo'lgan yigit-qizlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 1 million so'm. Faqat komandirovkaga boradiganlar telefon qilsin. Telefon 99-897-517-39-97. Soat 8:00 dan 19:00 gacha murojaat qilishingiz mumkin. Abertea brendi mahsulotlarini sotish uchun 20 yoshdan 35 yoshgacha bo'lgan Urganch shahrida yashovchi qizlarni savdo agenti lavozimiga ishga taklif qilamiz. Savdo agenti vazifasi biriktirilgan hududni aylanish, do'konlardan buyurtmalarni olish, mijozlar bilan xushmuomalalik, chaqqon va kirishuvchanlik ishiga mas'uliyatli xodimlarni qabul qilamiz. Oylik maoshi 1 million so'mdan 3 million so'mgacha. İş vaqti soat 9:00 dan 18:00 gacha. Yakshanba kuni dam olish. Telefon 99-898-360-70-65. Soat 9:00 dan 18:00 gacha murojaat qilishingiz mumkin. Xorazm savdo market MCG'ga Photoshop va Corel Draw dasturlarida ishlay oladigan dizaynerlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 1 million so'mdan boshlanadi. Telefonlar 99-899-969-36-33 99-882-228-77-99 Manzil Urgan shahar Faiz mehmonxonasi ro'parasi. Urgan shahridagi firmaga kamida 5 yillik stajiga ega bo'lgan malakali buxgalterlarni ishga taklif qilamiz. Faqat tajribasi borlar ishga qabul qilinadi. Telefon 99-898-577-65-55 Navoiyliklar uchun ish bor. Navoiy shahridagi elektr xavfsizligi tashkilotiga nazoratchi inspektor lavozimiga yigit-qizlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 1 million 200 ming so'mdan 2,5 million so'mgacha. Telefon 99-899-343-99-51 Farg'onaliklar uchun ish bor. Farg'ona shahridagi abituriyentlar markaziga Rus tili o'qituvchisi ishga taklif qilamiz. Ishga suhbat asosida qabul qilamiz. Razgovor va grammatikada malakaga ega bo'lishi shart. Telefon 99-899
363 33 93. Samarkandliklar uchun ish bor. Samarkand shahridagi makaron ishlab chiqarish sexiga yigitlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 1 million so'mdan 2 million so'mgacha. Telefon 99 899 456 09 61. THM o'quv markaziga oliy ma'lumotli, malakali koreys tili o'qituvchisi, ingliz tili o'qituvchisi, rus tili o'qituvchilarini ishga taklif qilamiz. Telefon 99 897 770 18 30. Manzil Urgan shahar Al-Xorazmiy ko'chasi 69-uy. Mo'ljal gastronom binosi ro'parasida. Urgan shahridagi firmaga o'z avtomashinasiga ega yigitlarni hamda operator lavozimiga qizlarni ishga taklif qilamiz. Yigitlar uchun talablar: o'z yengil avtomashinasi bo'lishi, ishga kostyum-shim va galstukda kelishi, 20 yoshdan 30 yoshgacha bo'lishi va muomalali bo'lishi zarur. Oylik maoshi 2 million so'mdan 5 million so'mgacha. Operator kızlar için aylık 1 milyon somdan 3 milyon som geçe. Mehnat defterçesi yürütüledi. Telefonlar 99 899 628 56 25 99 899 410 53 51 Saat 10.00'dan 19.00 geçe qo'ng'iroq qilishingiz mümkün. Manzil Urgan shahri. Ishga suhbat asosida qabul qilamiz. Urgan shahridagi firmaga parfyumeriya mahsulotlarini sotish uchun 20 yoshdan 35 yoshgacha bo'lgan qizlarni va yigitlarni savdo agenti lavozimiga ishga taklif qilamiz. Telefon 99 891 437 5501. Oylik maaşı 2 milyon somdan 4 milyon som geçe. Urgan shahar Amir Temur istirohat bog'idagi choyxonaga avval ishlab ko'rgan ofitsiant qizlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 1 million so'mdan 1,5 million so'mgacha. Ish vaqti soat 11:00 dan 23:00 gacha. Uyi park atrofida bo'lgan qizlarga ishga kirishda ustunlik bor. Telefon 99 893 747 75 71. Urgan shahridagi firmaga Urgan shahrida yashaydigan, kompyuterda ishlashni biladigan qizlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 1 million so'm. Tushlik ishxona hisobidan beriladi. Telefon 99 893 093 63 23. Hurmatli kanalımız a'zolari, bugünge tayyorlagan bo'sh ishorlarimiz shulardan iborat edi. Bizni qo'llab-quvvatlab turgan kanalımız a'zolariga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha
Hayır, sağ salamat bo'ling. Kanalımızga podpisatsiya ve like düğmelerini bosishni unutmang.